Ye, dadam yangi mashina olibdimi? Solishli aka. Dada. Ha. Ruslar aka ukalari bilan urdi. Nimaga uradi? Ko'ziga отвертка tiqib oldim. Uni nimaga shunaqa qiladimi? Choling beramisan. Dada, qarang, fint ko'rsataman. Bola, bola. Shit qiladi. O'ynaydi. Dadamni men sizni ko'ryapman. Hordilar, hordi. Ey, qochmang. Yuzingizni skrinshot qilib oldim ko'zimda. Ayam qiladi. Jon bolam, faqat ayangizga yetmay, g'ommi, xohlagan narsangizni olib beraman. Ro'sta. Qaydan olding qo'lingdagini? Aytaman, ona aziz, dadamni bitta toltayda bitta qiz bilan ushlab oldi. Aytaman, aytaman, gitasi yo'q ekan ichida. Men diskotekaga bormoqchi edim gitada. Tushlik bor joyga.